Hammaga salom okalar, sizlar bilan yana Zia Games. Bugungi videomiz albatta Open Pack bilan boshlab olamiz. Okalar, biz hali 6 kun qoldi, hali ham chempion yo'nalishga chiqmadik. Division Rivals yo'nalishida kam vs atak yo'nalishidan chiqib oldik. Bizda lekin yetarlicha draftimiz bor hozircha. O'zimizga yetadi. Xo'p, 5 ta olamiz bu yerdan. Hop, yana bitta ololmasak-miz. Qani, okalar. Qaysi birida ochadi? 38 ta qoldi xolos garantga. Albatta obuna bo'ling Telegram kanalimizga hamda YouTube kanalimizga albatta obuna qo'ying. Sizlar bilan poddeshkada bo'lib, albatta 100 ta obunachi yig'ib olamiz. Boshladik qani. 5 ta ochko qo'shildi. O, yaxshigina ochko qo'shildi. Kim ko'ramiz? Ispaniya. CP Paris Saint-Germain, bu Fabian Ruiz. Pul bilan ushladik. Pul A kerak bizga. Muddatdan oldin FC muddatdan oldin bersa ajoyib ish bo'lardi. Albatta biz ochib olamiz. Yurmayapti. Hop. Kompaniya bilan tushsa zo'r bo'lardi. Angliya. Elze O'Reilly, Manchester City O'Reilly 108 darajada. Albatta okalar, biza o'zi Donnarumma hozircha bizga kerak emas. Albatta bizga Vinsa kompaniya kerak. Qani bizga aylanmayapti hozircha. City paklar bizga uncha omad bermayapti hamda qo'shilmayapti. Ancha bor lekin bizga hech kim tushmayapti. Afsus okalar. Hech kim bitta ochib qo'yamiz. Yurmadi okalar, yurmadi. Hozir barata berib qo'ydi bizga. Bularni beraversamiz, qancha shartimiz bo'ladi bizda. Ko'ramiz. Hop. 10 mingga ham yetmagan shart bo'lar ekan, lekin bizda yana bitta umidimiz bor. Albatta ochib olamiz. Buni qaysi biridan ochgan ekan? Shunisidan ochib olamiz. City karti. O, yaxshigina aylandi. Ispaniya. Sab Paris Saint-Germain kim bo'lishi mumkin? Fernandes. Yosh bola Fernandes tushdi bizga. Albatta sizlar bilan yana Zia Games bo'ldi. Bunaqa videolarni o'tkazib ko'rmaslik uchun alohida kanalimni hamda YouTube kanalimga obuna qo'ying. Telegram kanalim, YouTube kanalim shapkasida bo'ladi. Okalar, albatta 100 ta obunachidan keyin biz konkurs o'tkazmoqchimiz. Shu akkauntimni berib yuboraman. Agar 100 ta obunachi yig'ilsa, birorta obunachim berib yuboraman. O'zi yaxshi holatda bizda. Hammaga xayr. Sizlar bilan Zia Games bo'ldi.